Aka ukalar, yana bir marta assalomu alaykum. Mana shu Kia Sorosni sotiladi ekan. O'zbisi bachilar. Mana, ko'rinadi, полный ballonlari чётко, hammasi zo'r. Bir съёмка qilib sizlarda o'zingiz ko'rib, nomer telefonni qo'yamiz. Telefon qilasizlar mana. Ag'animda bu yerda uncha haydagan yo'qman deydi. O'zi maqsad sotib Rossiyaga ketaman deyapti aynan. Begona emas, o'zimiz ag'ayinlar. Mana. Mashinada javob garantiyasi hamma tarafida bor. Mana. Zo'r mashin, toza mashin. Съёмка qilib sizlarga hozir ichini ham bir съёмка qilamiz. Mana. Hozir eshigini ochsin, ichlari polni ko'rsataman. Aynalar, kelar tomosha qilsin. Mana, issiq uryapti, uncha kamera tuzuk kelmayapti. Issiq tarafda turibdi bu. Toza mashin. Ag'ansa qancha bo'ldi ayna? Qancha ag'ansa qancha bo'ldi? Bu endi uncha haydalma, bir yil bo'libdi ag'anda. Shu hamma tarafida garantiya beraman deydi. Begona emas, o'zimizni ag'ayin. Sotaman deyapti. Ichi yoqqa oldi hammasi. Elektropaket hammasi. Biron aybi yo'q. Toza mashin. Narxi nechi bu? 115 deyapti. Yana konkretni savdosi bor deydi. Agar biron odam olayotgan bo'lsa, bu mashin asosan Qumsangirdiki, Qumsangirda yurgan mashin. Nomer telefonni qo'yamiz hozir. Video qilib bo'lganimizdan keyin telefon nomerini qo'yamiz, o'zingiz ko'rib, baho berib, masalan, nomerda telefon qilasizlar. Mana nomer telefonini ham qo'yamiz.